Birinchi kunda xursand bo'lganim aholiga yoqqanim. Omad 1%, 99% mehnat. Qo'yvering, kana asnaga gap. Xursandchilik qiling. Mening ismim Shahboz Malik. 2004-yilda ota-onam bilan Toshkentga ko'chib kelganmiz. 2008-yili Toshkent shahri Olmazor tumanida Gler akademik litseyga o'qishga kirganman. U yerda 11 yil skripka bo'yicha o'qiganman. Maqsadim kelajakda professor bo'lish, o'zimning sohamda, o'zimning mutaxassisligim bo'yicha skripka bo'yicha o'zimni o'quvchilar chiqarish, skripkani O'zbekistonga ko'rsatish. Hozirgi paytda shu ko'chada, Amir Temur xiyobonida chaladigan narsalarimdan ko'pincha yoshlarni taronalari, mana shu pop-rock, populyar musiqalar. O'zimni hobbim, qiziqib o'rganganman, gitara bilan qo'shiq aytish. Men Amir Temur xiyoboniga birinchi marta kelganimda muzikantlarni ko'rganman, qo'shiqchilarni ko'rganman, kimdir akordeon chalganini ko'rganman. Yengillik ko'rmaganman, o'shani o'zimda tasavvur qilganman. Skverda o'zimni tasavvur qilganman. Birinchi marta shu joyga kelib, skripka chalib. Birinchi kunda xursand bo'lganim aholiga yoqqani, birinchi o'rinda aholiga yoqqani, yaxshi sozanda bo'lishim, qiziqish bo'lishi kerak. Qiziqish birinchi o'rinda turadi. Keyin omad 1%, 99% mehnat. Musiqaga qiziqish borlarga ko'proq maslahatim, shu narsaga intilsin, ko'proq shug'ullanish, o'zini ustida ko'proq ishlash kerak baribir. Musiqa bu odamning ichidagi hissiyot va tuyg'u. Musiqa bu ichimdagi erkinlik.